Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Tasavvur qilamiz, sizdan 300 million so'm yutib olsangiz nima qilasiz degan savol so'rashdi. Ko'pchilik bu savolga uy sotib olgan bo'lardim, yoki qimmatbaho avtomobil sotib olgan bo'lardim, dam olishga borgan bo'lardim, yoki o'zim uchun kerakli narsani olgan bo'lardim deb javob beradi. Bu o'rta xil odamning istaklaridir. Savol, bular aktivmi yoki passiv? Uy misolida sotib olish xarajatlari bor, undan keyin ta'mirlash xarajatlari, mebellashtirish xarajatlari, kommunal to'lovlar hamda soliqlar bo'yicha xarajatlar. Katta uy katta xarajatlarni talab etadi. Savol, unda nima uy sotib olmasligimiz kerakmi? Aslo unda emas. Biz faqatgina sotib olingan narsalarning aktiv yoki passiv ekanligini baholamoqchimiz xolos. Yana yuqoridagi uy misoliga qaytadigan bo'lsak, uyning quyidagi funksiyalari mavjud. Boshpana hamda uy egalariga shinamlik taqdim etish. Agarda siz uyni sotish yoki ijaraga berish uchun olmagan bo'lsangiz, unda uy siz uchun passiv hisoblanadi. Endi esa navbatdagi misolni o'zingiz tahlil qila olasiz. Navbatdagi misolimiz avtomobilda. Avtomobil sotib olishingiz bilan o'zining 10% qiymatini yo'qotadi. Bundan tashqari sug'urta, yoqilg'i, uni ta'mirlash xarajatlari bor va shuningdek avtoturargoh xarajatlari ham hozir anchagina mablag' talab etadi. Agarda avtomobil tijorat uchun bo'lmasa, unda u ham passiv hisoblanadi. Navbatdagi savol, unda boylar uy, avtomobil sotib olmaydimi? Ular sotib olishadi, ammo sotib olishdan avval daromadni manbai yaratishadi. Pul 10 million, 100 million yoki 200 million bo'lishdan qat'i nazar, boshqara olmaslik yoki u bilan to'g'ri muomala qila olmaslik insonni turli xil moliyaviy muammolarga uchrashga sabab bo'ladi. Inson oliy ma'lumotli, malakali yoki mehnatkash bo'lishi mumkin. Ammo pulni boshqara olmaslik ularni keragidan ortiq ishlashga majbur qiladi. Endi savol tug'iladi. Sizning aktivlaringiz ko'pmi yoki passivlaringiz? 300 million so'mni qanday sarflash keladigan bo'lsak, yashab turgan hududingizdagi talab va taklifni o'rganing. Qaysi soha bo'yicha talab bor, ammo taklif yo'q? Agarda siz yangi biznesni yaratadigan bo'lsangiz, bunda siz uchun raqobatdosh bo'lmaydi. Mablag'ingizni diversifikatsiya qiling. Ya'ni bir necha tarmoqqa investitsiya qiling. Shunda birinchi biznesdagi zarar ikkinchi biznesdagi daromad bilan qoplanadi. Tushunmaydigan sohangizga investitsiya qilmang. Bu risklik darajasini oshiradi hamda zarar ko'rish ehtimolingiz ko'payadi. 2020-yildagi eng daromadli bizneslar haqida ma'lumot olish uchun bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.